internet va shou biznes olamida dilimi nomi bilan tanilgan vayner sheriklari bilan birgalikda bir yigitni kaltaklab unga tan jarohati yetkazgani uchun qamoqqa olingani haqida xabarlar tarqaldi bosh prokuratura axborot xizmati rahbari hayot shamsiddinov bu ma'lumotni tasdiqlab hodisa 23 yanvar kuni sodir bo'lganini ma'lum qildi qayd etilishcha mazkur holat yuzasidan yashnobod tuman prokuraturasi tomonidan jinoyat kodeksining 277 moddasi bezorlik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bosh prokuraturaga ko'ra jinoyat ishi bo'yicha gumonlanuvchi bir necha marotaba chaqirtirilishiga qaramasdan tergovga kelishdan bo'yin tovlab kelgan shu sababli unga nisbatan qidiruv e'lon qilingan olib borilgan tezkor qidiruv harakatlari davomida vayner 10 mart kuni ushlanib tergovga jalb qilingan kaltaklangan shaxs 24 yashar erkak bo'lib u vaynerning kuyovi ya'ni singlisining turmush o'rtog'i hisoblanadi nizoga o'rtada oilaviy kelishmovchilik sabab bo'lgani aytilmoqda mojaro aynan nimaning ortidan kelib chiqqani ma'lum emas <Sessizlik>